Yomg'ir bir kazarmaning temir tomiga tegib, kuchli taqillamoqda. Tomdan pastga tushib, ko'payib borayotgan suv oqimining hosil qilgan yomg'ir tomchilari loy xandaq orqali o'tib, qorong'ilashayotgan dekabr osmoni ostida isinish uchun yig'ilgan yosh askarlarning qo'l etiklari yonidan o'tib borardi. Otishma va portlashlar hozircha to'xtagan va katta leytenant kichkina boshpanaga kirib, stol ustidagi hujjatlarga e'tibor qaratadi. 1915-yil, Birinchi jahon urushining Sharqiy fronti. Leytenantning ismi esa Karl Schwarzschild edi. U mohir nazariyotchi va matematik va astronomik observatoriyaning direktori. Lekin urush o'z nomi bilan urush va u Schwarzschildni ham chetlab o'tmagandi. U nemis armiyasining askarlari bilan birga ballistik trayektoriyalarni hisoblashga yordam berish uchun chaqirilgan. Boshpanaga kirgan payt esa uning e'tiborini katta konvert ustidagi tanish yozuv o'ziga tortadi. Bu konvert Albert Einsteinga tegishli edi. Maktub yangi nazariya, ya'ni nisbiylikning umumiy nazariyasi haqida bo'lgan. Ushbu maktubda Einstein o'zining gravitatsiya maydon tenglamalari, ingliz tilida The Field Equations of Gravitation nomli ilmiy ishini Schwarzschildga taqdim qilgandi. Bu tenglamalar materiya fazo vaqtni qanday egishini va fazo vaqt materiyaga qanday ta'sir qilishini tavsiflagan. Schwarzschild qog'ozni titroq qo'llarida ushlab, o'sha kecha Einsteinning ishini o'qishni boshladi. Uning tenglamalari matematik jihatdan juda chiroyli bo'lishi mumkin edi, lekin ularni hal qilish juda qiyin bo'lgan. Schwarzschild esa yangi jumboqdan faqatgina xursand edi va Einsteinning tenglamalarini olgandan bir necha kun o'tgach, u do'stiga imkonsiz narsani o'z yechimi sifatida yozadi. Schwarzschild fazo va vaqtning sferik jism atrofida qanday egilganligini batafsil tushuntirib beradigan juda ham oddiy yechimni aytadi. Uning fikricha, yulduzni qanchalik kichikroq qilib siqib qo'ysak, egilish shunchaki katta bo'ladi atrofda va hatto yorug'lik fotonlari ham qochib keta olmaydi u yerdan. Va mana shu hech nima qochib chiqa olmaydigan masofa Schwarzschild radiusi deb nomlanadi. Schwarzschild radiusi bu juda zich jismlarning atrofida hosil bo'ladigan radiusdir. Ya'ni bu radius ichida tortishish kuchi shunchalik kuchli bo'ladiki, hatto yorug'lik ham u yerdan chiqib keta olmaydi. Siqilib qolingan yulduzning massasi qanchalik katta bo'lsa, radius ham shuncha katta bo'ladi. Misol uchun, agar yer shunchalik zich holatga keltirilsa, uning Schwarzschild radiusi atigi 9 mm ni tashkil etadi. Shu radius ichida hech narsa, hattoki yorug'lik ham qochib qutila olmaydi. Undan ham osonroq aytadigan bo'lsam, quyoshni shunaqa darajagacha siqish kerakki, uni radiusi 3 kilometrga teng bo'lib qolish kerak. Ana o'shanda quyosh qora tuynukka aylanadi. Schwarzschild o'q yomg'irdan omon qoldi, lekin ko'p o'tmay frontni o'zida ter kasalligidan vafot etadi. Va ko'plab olimlarga o'xshab Schwarzschild o'z nazariyasini ko'plab olimlarga o'xshab rivojlanishini yoki jamiyat tarafdan tan olishini ko'ra olmaydi. U paytda olimlar qaysidir yulduzni shunaqa zich holatga siqib qo'ysangiz, uning atrofida hech nima qochib keta olmaydi. Tortish kuchi shunchalik kuchli bo'ladiki, hattoki yorug'lik chiqa olmaydi degan nazariyaga ishonishmagan va ustidan kulishgan. Lekin Schwarzschild nazariyasi to'g'ri edi. Va tushunib bo'lganingizday, bugun biz sizlar bilan qora tuynuk haqida gaplashamiz. Xo'sh, o'zi qora tuynuk rostdan ham bormi? U qanday hosil bo'ladi? Qora tuynuk yer sayyorasini qachon yutib yuborishi mumkin? Ikkita qora tuynuklar to'qnashsa nima bo'ladi? Qora tuynukdan tashqari oq tuynuk mavjudmi va u nima? Katta adron kolayderda qora tuynuk yasash mumkinmi? Va biz mana shu yasagan qora tuynuk yerni yutib yubora oladimi? O'zi qora tuynukdan qanday himoyalanish mumkin? Va yerga eng yaqin qora tuynuk qayerda? Siz bugun mana shu savollarga javobni bilib olasiz. Xullas, salom. Bu Texnoplov, man Sadulla Abdullayevman, Faris Bos.
pulni naqd ko'rinishda saqlash hali ham xavfsiz deb o'ylaysizmi? Unaqa emas. Eng yaxshi yo'li TBC omonat. Aytgancha texnoshpazlar, oxirgi videolarimizda haligi borliq chegarasi, Higgs bozoni, tushlar ma'nosi videolarimizda shunaqa zo'r izohlar qoldirgan ekansizlar, shunaqa ko'zga yosh keltiradigan izohlar qoldirgan ekansizlar, butun jamoamiz bilan o'qib motivatsiyaga to'lib ketganmiz. O'zimizni ko'zimizga ham yosh kelib ketgan shu izohlarni o'qiganimizda. Hozir men shunchaki butun jamoamizning nomidan rahmat demoqchi edim va siz bizlarni mana shunday videolarni qilishga qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun minnatdor ekanligimizni bildirmoqchi edim. Yuqorida aytganimdek, qortuniklarning mavjudligi ancha yillardan beri muhokama qilib kelingan. Lekin uni qachon isbotlashgan? Uni qanaqa qilib isbotlashgan? Borligi nima isbot bo'lgan? Sodda qilib aytadigan bo'lsak, qora tuynuk bu kosmosdagi, ya'ni koinotdagi katta chang yutgich. Hamma narsani o'ziga tortib oladigan, hattoki yorug'likni ham o'ziga tortib oladigan chang yutgich. Uni oddiy chang yutgichdan farqi u juda kuchliligi va undan tashqari biz uni ko'zimiz bilan ko'ra olmasligimiz va mana shu qora tuynukning chegarasi hodisalar gorizonti deb ataladi. Uning borligini isbotlaydigan dastlabki katta siljish 1964-yilda yuz bergan. O'shanda Cygnus yulduz turkumidagi Cygnus X1 degan rentgen manbasi kashf etildi. Bu manbaning rentgen nurlari juda kuchli bo'lib, oddiy ko'rinadigan yulduzga mos kelmasdi. Qora tuynukka yaqin joyda materiya juda kichik hududda juda tez aylanishda davom etadi. Bu materiyaning zichligi va harakati rentgen nurlarida ko'rinadi va bu manbaning o'lchami kichik, lekin massasi katta ekanligi ham ko'rsatiladi ana shu yerda. Va mana shu holat nazariy jihatdan qora tuynukka mos, lekin bu hali uning to'liq isboti emas. 2019-yilda Event Horizon Telescope EHT loyihasi tomonidan Messier 87 galaktikasidagi ulkan qora tuynukning birinchi to'g'ridan-to'g'ri suratini olishgan. Ya'ni mana shu Event Horizon teleskopi yordamida uni rasmini olishgan. Bu surat qora tuynuk atrofidagi yorug'likni ushlab qolgan hodisa gorizontini ko'rsatadi va ushbu kuzatuv qora tuynuklarning mavjudligini to'liq isbotladi va nazariyani amalda tasdiqladi. Hozir siz to'g'ri o'ylayapsiz. Buni hammasi shunchalik oson bo'lmasa kerak-ku. O'zingiz qora tuynuk ko'rinmasa ekan ko'zga, qanaqa qilib buni rasmga olishgan deb so'raysiz. Bu yerda gap shundaki, qora tuynukni o'zini ko'ra olmasak ham, uni atrofidagi mana shu hodisalar gorizontida aylanib yurgan hodisalarni ko'ra olamiz. Ya'ni qora tuynukni o'zi qop-qora ko'rinmaydigan bo'lsa, uni atrofida bo'layotgan hodisalar baribir ko'rinadi. Qora tuynuk atrofidagi gazlar va boshqa moddalar qora tuynukning tortishish kuchi ta'sirida juda tez aylanadi va shu vaqtni ichida juda qiziydi. Mana shu issiq moddalar esa atrofga yorug'lik, rentgen nurlari va boshqa radiatsiyalarni chiqarib yuboradi. Qora tuynukning hodisa gorizontiga juda yaqin bo'lgan mana shu moddalar va yorug'lik juda tez aylanadi va yorqin nurlanish chiqaradi. Ushbu nurlanishni teleskoplar orqali kuzatish mumkin. Aytganimdek, qora tuynukning o'zi qorong'i bo'lsa-da, uning atrofidagi hodisalar va nurlanishni ko'rish mumkin. Va mana shu nazariya va taxmin emas, agarda izohlarda shunaqa yozmoqchi bo'lgan bo'lsangiz. Teleskoplar bor, ular infraqizil nurlar va rentgen orqali juda ham uzoq masofalarda ko'ra oladi va mana shu narsani ham aniq ko'rgan va rasmi bor. Mana ham bir marta rasmini ko'rsatib qo'yamiz. O'zi o'tgan safar borliq chegarasi degan videoyimizni chiqarganimizda va ko'rinadigan koinotni ko'rsatib berganimizda ko'plar buni hammasi taxmin, bular ham ularni hammasi nazariya, nima o'tki borib kelganmisiz, ularni hammasini ko'rganmisiz deyishgan. Bu juda mantiqsiz savol, chunki kosmik teleskoplar bor, 13.3 milliard yorug'lik yili uzoqlikda ko'ra oladi va undan tashqari hisob-kitoblar ham bor. Shuning uchun bular nazariya emas. Lekin men hozir ko'rinadigan koinot haqida gapiryapman. Video mobaynida, mana shu video mobaynida biz aytib beradigan narsalar ko'plari nazariya. Xullas, mavzuga qaytadigan bo'lsak, odamlarda yerga bu asteroid yoki meteorit urilib ketib, yer yo'q bo'lib ketishdan ko'ra yana bitta xavfi bor, ya'ni yana bitta qo'rquvi bor. Qora tuynuk yerni yutib yubora oladimi? Mana shunday savol o'zi qanchalik to'g'ri, ko'rib chiqamiz. Ushbu xavf qanchalik haqiqat bo'lishi mumkinligini bilib olishimiz uchun biz avvalo
qora tuynuk va yer orasidagi masofani bilishimiz kerak. Bizning somon yo'li, ya'ni Milky Way galaktikamizda taxminan 100 million yulduz massali qora tuynuklar mavjud bo'lishi mumkin. 100 million yulduz massali deganimda, ya'ni bizni galaktikamizda mana shu yulduz massasiga teng bo'lgan, ammo qora tuynukka aylangan 100 millionta qora tuynuk bo'lishi mumkin degani. Ushbu qora tuynuklar katta massali yulduzlarning umrining oxirida supernova portlashlari natijasida hosil bo'ladi. Ya'ni yulduz ichida vodorod va geliy kabi yengil elementlar yadro sintezi jarayonida og'ir elementlarga aylanadi. Ushbu jarayon yulduzning energiya ishlab chiqarish manbai bo'lib, u yulduzni ichida ichkaridan tashqariga itaruvchi bosimni hosil qiladi. Bu bosim yulduzning o'zining tortishish kuchiga, ya'ni gravitatsiyasiga qarshi turadi. Ya'ni soddaroq qilib aytsam, mana yulduzlarda o'zini tortishish kuchi bor, to'g'rimi? Sayyoralarda o'zini tortishish kuchi bor. Xullas, mana shu tortishish kuchi bor bo'lib turgan paytda yulduzni ichida o'sha vodorod bilan geliy portlaydi-ku, ular portlagan paytda yulduzni ichidan tashqariga energiya tarqalishni boshlaydi. Lekin mana shu jarayon tugab bo'lgandan keyin, portlashlar tugagandan keyin faqatgina ichkariga bosadigan gravitatsiya qoladi xolos va u mana shu yulduzni o'zini, ya'ni mana shu kosmik jismni mana shunaqa kichik darajalargacha siqib qo'yadi. Hozir mana animatsiyada ham ko'rsatamiz bu qanaqa bo'lishini. Aytganimday, yulduzda vodorod kabi yoqilg'ilar tugash sababli yadro sintezi to'xtaydi va yulduzning ichkaridan tashqariga itaruvchi bosim kuchi kamayib ketadi. Gravitatsiya kuchi esa yulduzni ichkariga siqib qo'yadi va yadroni cheksiz kichik va zich nuqtaga, ya'ni qora tuynukka aylantirib qo'yadi. Va mana qarang, yerga eng yaqin bo'lgan qora tuynukning masofasi bizdan 1000 yorug'lik yilida joylashgan va ushbu masofada qora tuynukning tortish kuchi bizgacha yetib bormaydi. Agarda yetib borganda bizni yutib yuborgan bo'lar edi. Shuning uchun xavf yo'q. Endi mabodo qora tuynuk yerga yaqinlashdi ham deylik. Unda bizni nimalar kutadi? Yer qora tuynukning hodisa gorizontiga yaqinlashganda, yerning qora tuynukka yaqinroq joylashgan joyida tortishish kuchi ancha kuchliroq bo'ladi boshqa tarafiga qaraganda. Bu spagettifikatsiya deb ataladigan jarayonni keltirib chiqadi va bunda yer cho'zilib ketadi. O'zbekchasiga esa lag'monlantirish, ya'ni bitta joydan yer tortilib ketgani uchun cho'zilib ketishni boshlaydi. Mana shu spagettifikatsiyani, ya'ni lag'monlantirishni yanada osonroq tushunish uchun masalan o'zingizni tasavvur qiling. Qora tuynukka yaqinlashyapsiz. Undagi kuch juda ham kuchli va masofaga qarab o'zgaradi. Sizning boshingiz unga yaqinroq deylik va u yaqinroq bo'lgani uchun cho'zilib ketishni boshlaydi. Va mana shu kuchli tortishish sabab tanangiz oxir-oqibat ipdek va balki undan ham ingichka holatga kelib cho'zilib ketadi. Ya'ni mana tasavvur qilinglar, boshingizdan tortib ketyapti-da, oyog'ingizga qaraganda boshingizda tortish kuchi kattaroq bo'ladi-ku. Ya'ni mana boshingizdan boshlab doo tortib ketadi-da, oyog'ingiz orqaroqda qolib ketadi, ya'ni o'rta tortish kuchi kamroq bo'ladi. Va qancha chuqurroq ketsangiz, tortish kuchi shuncha kuchliroq bo'ladi. O'shanga sizni mana cho'zib tashlaydi. Yer bilan ham xuddi shunday jarayon yuz beradi. Qora tuynukka yaqinlashayotgan har bir narsa, shu bilan birgalikda yer ham o'z nuri yoki yoritgan nuri bilan birga tortiladi. Bu nur qora tuynukka yaqinlashgan sari energiyasini yo'qotadi va to'lqin uzunligi uzayib ketadi. Natijada mana shu yorug'lik nuri qizil tusga kiradi. Shuning uchun ham unga tortilayotgan narsalarni kuzatsak, ular qizil tusga kirganini ko'rishimiz mumkin. Nega qizil bo'lib qoladi deb so'rasangiz, chunki nur to'lqinlari mana shunday ishlaydi. Ya'ni agarda tasavvur qilaylik, lampochkani, u ham nur to'lqinlarini tashlab turadi atrofga, lampochkani yaqin ushlab tursangiz, u sizga oqdek yoki sarg'ishdek ko'rinadi. Qanchalik uni uzoqlashtirsangiz, u shuncha qizg'ish bo'lib ketadi. Buni yer sharoitlarida tekshira olmaysiz, ya'ni lampochkani nariga ko'chani oxiriga olib borib qo'yib, voy qizil bo'ldi deya olmaysiz. Bu uchun ancha kattaroq masofalar kerak va bu nega bo'ladi? Chunki mana shu lampochkadan chiqayotgan nur to'lqini
cho'zayib ketadi va shu deb rangi o'zgaradi. Xullas qora tuynukka yaqinlashganda yerning birinchi bo'lib atmosferasi qora tuynuk ichiga tortiladi. Bu sayyoramizning asosiy qatlamlari va oxir-oqibat yer qobig'ining ham tortilishiga olib keladi. Yerdagi kuchli tidal kuchlar sayyoramizni deformatsiyalashga olib keladi. Tidal kuchlar esa bu jismlar orasidagi tortishish kuchlarining farqi natijasida yuzaga keladigan kuchlar. Ularga misol qilib nimani keltirishim mumkin? Esingizda bo'lsa, gravitatsiya haqida webisod qilganimizda, u yerda oy bilan yerni tortishish natijasida suvlarda qanday holat ro'y berishini ko'rsatib berganmiz. Demak, qora tuynukning kuchli va notekis tortishish kuchi yerning ichki qismlarida katta miqdorda ichki ishqalanish hosil qiladi va bu yer yadrosini misli ko'rilmagan darajada isitadi. Natijada bu zilzilalar, vulqonlar va tsunamilarga olib kelishi mumkin. Oxir-oqibat, qora tuynuk qanday hajmda bo'lmasligidan qat'iy nazar, ichiga kirgan har qanday narsa alohida atomlar zanjiriga aylanib ketadi. Ya'ni o'sha lag'monlantirish holatiga kirat dedim-ku, mana shu holat yana ro'y beraverib, davom etaverib, cho'zilib ketaverib, oxiri atomlarga mudo'a bo'linib ketadi. Bu hodisalar gorizontiga kirib ketgan barcha narsa bilan sodir bo'ladi. Insonlar, sayyoralar, yulduzlar, hamma narsa. Shu bilan birgalikda quyosh tizimimiz ham tortilib ketib, halokatga uchraydi. Quyosh va sayyoralarimizning muvozanati buzilib, ular bir-biriga to'qnashishi mumkin. Bundan tashqari, asteroid halqasi ham bizga tortiladi. Bizga ma'lum bo'lgan 552894 ta asteroidning 200 tasi 100 kilometrdan kattaroq. Agar ulardan birortasi bizga urilsa, spagettifikatsiya, ya'ni lag'monlantirish bo'lmasdan oldinroq ham biz o'lib ketgan bo'lardik. To'g'risini aytsam, qaysi biri yaxshiroqligini bilmayman. Bir necha millisekund oldinroq o'lishim yoki bir necha millisekund keyinroq o'lishim. Lekin tasavvur qilinglar, agarda biz mana shu hodisalar gorizontidan omon o'tib olsak, nima bo'ladi ichida? U yog'ida vaqt bo'ylab sayohat qilamizmi yoki parallel olamga tushib qolamizmi? Yoki bizni fizik qonunlarimizga umuman ishlamaydigan qandaydir olamga tushib qolamizmi? Haqiqat shuki, biz nima bo'lishini bilmaymiz. Biz qora tuynukdan hech qanday ma'lumot ola olmaymiz. Hodisalar gorizontidan o'tgandan keyin yuz berishi mumkin bo'lgan narsalar hammasi hali isbotlanmagan va nazariyalardir. Mana shunday nazariyalardan birini videoni oxirrog'ida aytib beraman. Juda ham qiziq bir nazariyasini, lekin boshqa nazariyalar ham juda ham ko'p va ular haqida alohida video qilish kerak. Va mana shu alohida video qilishimizni xohlasangiz, izohlarda albatta shu haqida yozib ketinglar va o'zi videoni ko'rib olganingizdan keyin to'liq bir fikringizni ham yozib ketinglar. Va agarda sizga mana shunaqa mavzular va kontentlar qiziq bo'lsa, bizni Instagram va Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yishingiz mumkin. Biz u yerda tez-tez qisqa-qisqa qiziq bir kichik videolar yoki ma'lumotlarni chiqarib turamiz. Albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Kanallarga havolani video ostida qoldirib ketganmiz. Xullas mavzuga qaytadigan bo'lsak, sizlar bilan mana mavjud qora tuynuk agarda yerni oldiga kelib qolsa nima bo'lishini ko'rib chiqdik. Lekin qora tuynukni sunniy ko'rinishda yaratish mumkinmi? Masalan, yerda va uni yerda yaratsak nima bo'ladi? Qora tuynukni yaratish uchun biz bundan avvalgi videoda aytib berilgan CERNdagi katta adron kollayderiga qaytamiz. Katta adron kollayderi aytgancha qanday ishlashini boshqa oldingi videomizda tasvirlab berganmiz. Mana ko'rib turibsizlar ko'zingizlarni oldida, o'shani ham ko'rsanglar bo'ladi agarda qiziq bo'lsa. U yerda biz mana shu katta adron kollayderi orqali topilgan Higgs bozoni haqida aytib berganmiz. Higgs bozonisiz biz changga aylanib ketamiz. Mana sizlarga spoiler. Xullas, katta adron kollayderida qora tuynukni yasash mumkinmi? Spoiler, ha, buni ilojisi bor. Nazariy jihatdan. Masalan, agarda kollayderda 14 TeV miqdoridagi energiyani ishlatib, zarralarni bir-biriga to'qnashtirsangiz, Higgs bozoni paydo bo'ladi. Qora tuynukni hosil qilish uchun esa bizga mana shuncha TeV miqdoridagi energiya kerak bo'ladi. Agarda mana shu energiya qanday sarflanishini tushunmayotgan bo'lsangiz, katta adron kollayderda protonlar tezlashtiriladi va bir-biriga urultiriladi. 14 TeV mana shu protonlarni yorug'lik tezligiga yaqin tezlikda tezlashtirish uchun ishlatilinadi. Endi tasavvur qilinglar, haligi katta son chiqdi-ku, o'sha protonlarni qanaqa tezlikgacha tezlashtirishi kerak bo'ladi. Ana shu energiya. Agar zarrachalar juda yuqori energiyada to'qnashsa, ular juda katta energiya zichligini yaratadi. Bu zichlik shunchalik katta bo'ladiki,
fazo vaqtni egib qo'yishi mumkin. Protonlar to'qnashuv joyidagi katta energiya zichligi tortishish kuchini juda ham kuchli qilishi natijasida materiya va energiya ichkariga qulaydi atrofda. Bu jarayon gravitatsion kollaps deb ataladi va qora tuynuk hosil bo'ladi. Ya'ni juda kichik hajmda juda katta massa yig'iladi va fazo vaqt cheksiz darajada egiladi. Lekin bu juda ham katta energiya miqdori bo'lib, hozirgi paytda bizning texnologiyalarimiz bilan buni amalga oshirishning imkoni yo'q. Ammo imkoni bo'lganda-chi? O'shanda nima bo'lardi? Agarda mana yaratdik deylik, nima bo'ladi o'shanda? Agarda sunniy ko'rinishda yerda qora tuynuk yaratilsa ham, u mikroskopik darajada kichik bo'ladi. Masalan, E. coli bakteriyasidan 40 million marta kichikroq bo'ladi va mana shu kichik qora tuynuklar juda kichik gravitatsion kuchga ega bo'ladi. Shuning uchun ham ular yaqin atrofdagi materiyani tortib ola olmaydi. Yerda yaratilgan sunniy qora tuynuk zarar yetkazishi uchun uning massasi kamida 0,100 2 gram bo'lishi kerak. Bu massaning o'zi ham juda kichik bo'lib, mana shu qora tuynukning kattalashishi uchun ham ko'p vaqt kerak bo'ladi. Ha, qora tuynuk vaqti bilan kattalashadi. Bunda qora tuynukning massasi 1 kilogramga yetishi uchun 9 oktilyon yil kerak bo'ladi va yerni yutib yuborish uchun esa yana dekilyon yil kerak bo'ladi. Bu jarayonlar hozirgi koinot yoshidan ham ancha uzoq vaqtni talab qiladi. Endi tushuntirib beraman nega katta bo'lishini. Gap shundaki, u mana shunaqa kichkina bo'lsa ham atrofdagi zarrachalarni va boshqa narsalarni baribir sekin-sekin yutishi boshlaydi va yutayotgan paytda qancha ko'p yutsa, shuncha kattalashadi. Va demak, mana shu oktilyon, dektilyon ta yil o'tgandan keyin qora tuynuk sekin-sekin har xil narsalarni yevurib-yevurib kattalashib ketadi va mana shuncha yil o'tib bo'lgandan keyin u yerni yutib yuborishi mumkin. Lekin mana shu yerda adashmang. Biz hozir yerda yaratilgan sunniy qora tuynuk haqida gapiryapmiz va u mana shunday holatiga, o'sha katta bo'lib ketishi uchun kerak bo'lgan vaqt haqida gaplashyapmiz. A, koinotda azaldan mavjud bo'lgan qora tuynuklar esa paydo bo'lganda unaqa kichik hajmda bo'lmagan. Ular darrov katta holatda paydo bo'lgan. Lekin mana shu yerda yaratilgan qora tuynuklar ko'p yashamaydi. Nega bilasizlarmi? Hawking nurlanishi degan narsa bor. Mana shu Hawking nurlanishi deb kichik qora tuynuklar o'z energiyasini yo'qotadi. Hawking nurlanishi kvant fizikasi va umumiy nisbiylik nazariyasiga asoslangan. Qora tuynukning hodisa gorizontida kvant effektlar natijasida zarralar juftligi hosil bo'ladi. Bu zarralar juftligi hosil bo'lganda, ulardan biri qora tuynuk ichiga tushishi va ikkinchisi esa tashqariga chiqishi mumkin. Tashqariga chiqqan zarra energiya sifatida ko'rinadi va qora tuynuk tashqariga chiqqan zarralarni radiatsiya shaklida chiqarib yuboradi va shu jarayon qora tuynukning energiyasini va massasini kamaytiradi. A nega katta qora tuynuklar yo'q bo'lib ketmaydi deb so'raysiz? Gap shundaki, katta qora tuynuklarda ham Hawking nurlanishi mavjud, lekin mana shu katta qora tuynuklarning massasi katta bo'lgani uchun ularga bu nurlanish uncha sezilmaydi. Ulardan ham zarrachalar chiqib ketadi, nurlanish chiqib ketadi, lekin bu jarayon juda ham sekin ro'y beradi va shuning uchun massasi katta bo'lgani uchun ungacha uncha qattiq bilinmaydi. Va bu biz uchun yomon yangilik. Nega bilasizlarmi? Chunki yer sayyorasini oldiga qora tuynuk qandaydir qilib kelib qolsa, bizni o'limimiz kafolatlangan bo'ladi. Yoki to'xtang, balki mana shu payt oq tuynukdan yordam so'raymizmi? O'zi oq tuynuk haqida eshitganmisiz? Oq tuynuk bu qora tuynukning aksi. Qora tuynuk materiya va energiyani o'ziga yutib yuborsa, oq tuynuk materiya va energiyani faqatgina chiqarib yuboradi va ichkarisiga hech narsa kira olmaydi. Shunda oq va qora tuynuklar to'qnashsa, nima bo'ladi? Qora tuynuk butunlay yo'qolib ketadimi? Nazariy jihatdan oq tuynuk va qora tuynuk o'zaro ta'sir qilsa, bu juda murakkab va g'ayrioddiy hodisalar sodir bo'lishiga olib keladi. Lekin mantiqan olib qaraydigan bo'lsak, qora tuynuk hamma narsani o'z ichiga yutib yuboradigan bo'lsa, oq tuynuk o'z ichidan chiqarib yuboradigan bo'lsa, demak, qora tuynuk oq tuynukni ham yutib yuborish kerak bo'ladi. Bu hodisalar haqidagi nazariyalar hozircha faqat matematik modellar va nazariy farazlarga asoslangan. Ular to'qnashgan paytda biz bilmaydigan fizik hodisalar ro'y berishi mumkin. Bularning barchasi gipoteza. Nima ro'y berishining aniq emasligini sababi oq tuynuklar bu shunchaki nazariya va ular bor ekanligini hali hech kim isbotlamagan. Lekin o'zi oq tuynuk haqidagi gap, g'oya, nazariya qayerdan paydo bo'lgan?
Shuni aytib beramiz hozir. Oq tuynukning nazariyasi mana shu Einsteinning nisbiylik nazariyasini konsepsiyasiga kirib ketadi. Va uning ma'nosi shundaki, agarda qora tuynuk bor bo'lsa, demak, oq tuynuk ham qayerdadir bor. Va juda ham sodda qo'pol qilib aytadigan bo'lsam, qora tuynukka kirib ketayotgan narsa oq tuynukdan chiqishi kerak. Ushbu g'oyani Igor Novikov degan sovet va rossiyalik astrofizik va kosmologni ishlarida ko'rsak bo'ladi. 1964-yilda uni ishlarida birinchi marta mana shu nazariya paydo bo'lgan. Endi tasavvur qilaylik. Agar oq tuynuk mavjud bo'lsa, wormholes, ya'ni qurt teshiklari orqali unga va parallel olamlarga sayohat qilishimiz mumkindir. Bu haliga men aytgan qiziq nazariya. Qora tuynukga kirsangiz nima bo'ladi? Ushbu sayohatlar hali ham hammasi emas. Shunday nazariya borki, parallel olam bitta emas. Mana shu qora tuynukka kirib, oq tuynuk orqali chiqsangiz, bir nechta parallel olamga sayohat qilishingiz mumkin bo'ladi. Ammo bunday parallel olamlar nechta va ular qayerda tugash haqida hech qanday nazariya yo'q. Ammo dinda 18 ming olam mavjudligi haqida aytilgan. Esingizda bo'lsa, borliq chegarasi haqida video qilgandik. U videoda koinotimiz naqadar ulkan ekanligi haqida gapirib, mana shu 18 ming olamga ishora qilgandik. Va esingizdan mana shu bitta sharikni ko'rsatganmiz, ko'rinadigan koinotni ko'rsatganmiz. Balki 18 ming olam deganimizda 18 mingta mana shunaqa sharik emas, balki 18 mingta parallel olam nazarda tutilgandir. Xullas, shu haqida ham video qilishimizni xohlasangiz, izohlarda bir fikrlaringizni yozib ketinglar. Hamma bilan o'tirib o'qiymiz har doim. Oq tuynuk haqidagi nazariya bizni qanchalik tez xursand qilgan bo'lsa, shunchalik tez bizni shu umidlarimizni bir changga aylantirib yubordi, to'g'rimi? Va mana shundan keyin kelinglar fantaziyaga yana bir ozodlik beramiz de, tasavvur qilamiz. Agarda hop qora tuynuk kelib qoldi, lekin shuni oldiga yana bitta qora tuynuk kelsa nima bo'ladi? Ya'ni ikkita qora tuynuk bir-biri bilan to'qnashsa nima bo'ladi? Agarda ikkita qora tuynuk bir-biriga yaqinlashsa, ular asta-sekin bir-birlariga tortila boshlaydi va o'zaro gravitatsion kuch ta'sirida orbitaga kiradi. Shu paytda ulardan gravitatsion to'lqinlar chiqishni boshlaydi. Bu to'lqinlar koinot bo'ylab tarqaladi va LIGO va Virgo kabi gravitatsion to'lqin detektorlari tomonidan aniqlanadi. Ular bir-biriga yaqinlashgan sari o'zlarining orbitasida tezroq aylana boshlaydi, ya'ni bir-birini atrofida aylanadi. Bu esa vaqt o'tishi bilan materiya va gazlarni o'ziga tortadigan girdobni hosil qiladi, ya'ni tornado. Kosmik tornado. Somon yo'li galaktikamizga o'xshash shakldagi tornado. Oxir-oqibat ular bir-biriga birlashadi va yangi, kattaroq qora tuynuk hosil bo'ladi. Bir kishidan keyin esa yangi qora tuynuk bir muddat mobaynida tebranadi va bu jarayonda ham gravitatsion to'lqinlar hosil bo'ladi. Keyinroq esa u barqaror holatga keladi. Ikkita qora tuynuk birlashish jarayoni milliardlab yillar davomida etishi mumkin va juda ham tez muddat mobaynida sodir bo'lmaydi. Ana mana shu tomonni tutgani harakat qilasizlar. Voy, abu milliardlab yillar davom etsa, buni qanday nazariya sifatida chiqarib berish mumkin? Buni ko'rmagan bo'lsak hali. Aslida mana shu aytib bergan narsam, ya'ni ikkita qora tuynukka to'qnashishi bu nazariya emas, bu bo'lgan narsa. Gap shundaki, ular to'qnashib bo'lganku, bir-biriga birlashib bo'lganku, mana shundan chiqqan to'lqinlarni olimlar kuzatgan. Aytganimdek, ularni birlashgandan keyin ulardan juda katta bir gravitatsion to'lqin chiqib ketadi va mana shu to'lqinni olimlar detektet qilib qo'ygan, ya'ni ko'rib qolgan. Va mana shu narsalarni kuzatadigan texnika ham xuddi shunday nomlanadi, gravitatsion to'lqinlar detektorlari. Shu yerda aytib ketish kerak, kichikroq qora tuynuklar, ya'ni bitta yulduz massasiga ega bo'lgan qora tuynuklarning to'qnashuvi kichikroq gravitatsion to'lqinni chiqarib yuboradi. Ammo ulkan qora tuynuklar to'qnashsa, ularda juda ham katta to'lqin chiqib ketadi. Xullas, qandaydir katta portlashni kutgan bo'lsangiz, uzr, haliga umidlaringizni qo'yganim uchun ham uzr. Lekin bor narsani aytib berdim. Ularning to'qnashuvi yerdan juda uzoqda bo'lsa, biz uchun xavfsiz bo'ladi. Lekin juda yaqin joyda sodir bo'lsa, yerni va yaqin sayyoralarni kuchli gravitatsion kuchlar ta'sirida vayron qilishi mumkin. Bundan ko'rishimiz mumkin, agarda biz qora tuynukka to'qnab qolsak, aytganimdek, hech qanaqa imkonimiz bo'lmaydi tirik qolish uchun, hech qanaqa shans yo'q, bo'ldi, darrov fatality. Insoniyatda o'zi bilimi yetmaydigan, tasavvuri yetmaydigan narsalar koinotda tiqilib yotibdi va kosmik jismlarni hayotiga qaraganda bizning hayotimiz bir millisekund ham emas. Ya'ni koinotni miqyosda bizning hayotimiz xuddi bir kapalakning hayotidek o'tadi. Ya'ni mana shunday
muhimlikka ega, balki undan ham kamroqdir. Biz bilib oldikki, qora tunuk bizni yutib yuborish xavfi mavjud emas, omadimiz kelgan va balki mana shu hech qanday kosmik jarayonda hech qanday ahamiyatga ega bo'lmagan hayotimizni, hech bo'lmasa shu atrofdagilarni va yer sayyoramizni sharoitini yaxshilash uchun sarflarmiz va balki agarda yer sayyorasini va avlodlarimiz hayotini yaxshilashga vaqtimizni sarflasak, kelajakda yashaydigan olimlar bizdan ko'proq savollarga javob bera olar. Agarda sharoitni yaxshi holatda saqlab tursak, balki bir kuni bizdan ko'proq narsalarga rostdan ham javob bera olishar. Va aytib bo'lgandek, agarda qora tunik kelib qolsa bir kuni bizda tanlov imkoniyati bo'lmaydi, ammo hozir tanlov imkoniyatimiz bor. Va shuning uchun bir savol beraylik. Qora tunik kelishini kutib turamizmi yoki o'zimiz yer sayyoramizni birinchi bo'lib yo'q qilamizmi? Va esingizdan chiqmasin, bugun aytilgan narsalarning ba'zilari shunchaki nazariya yoki gipoteza, lekin qora tuniklarning o'zi bor ekanligi bu fakt. Va mana shu mavzuda video qilishimizni davom etishimizni xohlasangiz, qo'llab-quvvatlab turinglar bizani. Shu bilan birgalikda animatorimiz mana shu videolarni qilib qiynalishini xohlasangiz ham, qo'llab-quvvatlab turinglar. Siz Texnoplov kanalda edingiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage. Корабли лавировали, да не вылавировали. Корабли лавировали, да не вылавировали. А я просто попробуем вот это движение тоже. В эту сторону. Не, просто вперед, не. Поднимай. Все, все. Не, вот сюда. Здравствуйте. Lekin agarda biz mana shu hodisalar gorizontidan bemalol o'tib ketib, ya'ni omon, to'li, tirik omon o'tib olsak. So, Faris, ubirayish i vazmi. Da. Ахай, что дальше, не знаешь, что делать? Нет, что? Ага, бардо стик. Даст от банёку. Ага. Не, Эхель не, да? Я туда должен идти, чувак, ты слишком близко стоишь. Аса стоял куни, да? Аса стоял. Кому куни, майджи нём куни. Нём куни. Нём куни. Чё раз делаешь? Интересно. И потом. Потом, вот это.